Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun paxtakorni Olmaliq shahrida qabul qilgan hali jamoada jamoasida bugungi uchrashuv bosh hakami Asker Najafaliyev jamoa bo'lib turibdi Metallurg. Ammo eng ko'p gol o'tkazib yuborgan jamoa emas. Ko'ramiz bugun bekobodliklar faqat va faqat g'alaba uchun maydonga chiqishgan. Bunga zarracha shak shubha yo'q. Toshmurodov hakamlar nazoratchisi Mo'minjon Majidov, uchrashuv komissari Bekzod Aripov, video assistent referisi esa Rustam Lutfulin harakat qilmoqda bo'ldi. Bu yoqqa o'yinga ko'proq e'tibor qaratamiz. Dostonbek Hamdamov uzatma amalga oshirilmoqda. Chiran zarba yo'llandi va gol. Tezkor gol kiritmoqda Paxtakor. Uchrashuvning 4-chi daqiqasidayoq Cherlar hisobda oldinga chiqib olyapti. O'zi yaxshi bilasiz, Chempionlar Ligasida jamoa bir natijalar u qadar yaxshi emasdi. Mana takroran kuzatamiz, jarima maydonchasi ichiga to'p yetkazib berildi. Cheran esa mon odatda bunday zarbani qaytarishi juda ham mushkul. Rahimjon Davronov yaqin masofadan bosh bilan yo'llangan zarbani qaytar. Boriyev, Cheran yana o'yin qanot ishga tushyapti. Hojiakbar Alijonov o'z uslubida jarima maydonchasi ichiga pas, zarba yo'llandi, darvoza to'siniga to'p tegib qaytmoqda. Keyingi zarba va bunisi ham xavfli chiqdi. Bulotxo'ja Xoldorxonov edi. Zarbani esa himoyachilar qaytara olishdi. Mana ko'rdingiz. Asker Najafaliyev bo'ldi. Birinchi taymni yakunlab bermoqda. Har ikki darvoza oldida hujumlar tashkil etiladi bu. Hozircha tanaffus. Ekranni ekran qarshisidan uzoqlashishga shoshilmang. Taymni o'zgarish bilan boshlayapti jamoa bosh murabbiyi. Ko'ramiz bu yog'iga Metallurg nimanidir o'zgartira olarmikan. Tamam. Paxtakordan boshlayman. Darvozada 35-chi raqamda Pavel Pavluchenko o'ynamoqda. Hozir xato. Paxtakorda imkoniyat, zarba yo'llandi, darvozabon qaytarmoqda. Chilar chapdan o'nga sanayman. Abdulla Abdullayev 4-chi, 5-chi raqamda Muhammad Qodir Hamraliyev, 7-chi raqam ostida Hojiakbar Alijonov harakat qilmoqda. Ikki jamoaning oxirgi o'yinlardagi statistikasiga ham e'tibor qaratdik. Ikkinchi bo'limda ko'proq o'yinga e'tibor qaratamiz. Cheran xavfli vaziyat, Dragan uzatma amalga oshirilmoqda. Chiroyli kombinatsiya, yana Cheran. Zo'r ijro va hisob darvoza to'sini. Hisob o'zgarmadi do'stlar. O'zgar Davronov jarohat ham olmoqda. Juda chiroyli tarzda tashkil etildi mana shu hujum. Agar Hamdamovning zarbasi gol bo'lganida menimcha ofsayd qayd etilmasdi, chunki Hojiakbar Alijonov savolga ham javob berib o'taylik. Hozircha ikki jamoada bittadan o'zgarish amalga oshirildi. Yana 4-tadan o'zgarish qilish imkoniyati bor. Zarba yo'llandi. Ustunmi yoki darvozabon bir amallab. Bu esa biroz avvalroq ro'y bergan epizod. Alijonov, Sardor Sobirxo'jayev, yaxshi uzatma, Dostonbek Hamdamov, zarba yo'llandi Hamdamovdan. Nega bordi zarba ham, biroq murakkab edi. Murakkab edi. Rahimjon Davronovning sa'y harakatlarini e'tirof etish zarur bu epizod uchun. Bunga kiritib berilmoqda. Zarba yo'llandi yana bir bor ustun. Muallifi mana. Rahimjon Davronov ulgurmagandi. Ichkariga uzatma, xavfli vaziyat, zarba yo'llandi va hisob tenglashmoqda. 1-1 Metallurg o'yinga qaytdi. 66-chi daqiqada muvozanat tiklanmoqda. Juda ham chiroyli uzatma, zarba ham shunga monand bo'ldi. Va hisob tenglashmoqda. Mana Metallurg ham oldinga o'tsa vaziyatlarni yaratadi. Birinchi taymda deyarli o'tmadi jamoa. Deyarli oldingi chiziqda ko'rinish bermadi. Bu hisobga qanoat hosil qilmaydi Paxtakor. Oldinga o'tadi. Yanada vaziyatlar ko'p bo'lsa ajab emas.
O'zgarishlar amalga oshirildi chog'i, bizga takroriy lavha namoyish etilayotgan lahzada. Anchayin shiddatli hujumlarga boy bo'lsa kerak. Hojiakbar Alijonovga nisbatan faul yo'qmi? Hakam jim. Alijonov e'tiroz bildirdi. Metallurg esa hujum tashkil etmoqda. Xavfli vaziyat. Yaxshi uzatma. Qaytarishdi. Hojiakbar Alijonovning o'zi himoyaga qaytib, o'z xatosini to'g'riladi. Jarima maydonchasiga navbatdagi pas. Zarba yo'llandi. Gol! Hisobda Metallurg oldinga chiqib olmoqda. Jamoa sardori Sabihullo O'rinboyev qiyin vaziyatda. Jamoasi sariq kartochka ko'rsatilmoqda. Mana. Kuzataylik. Lekin bilasizmi, barchasi bitta epizoddan boshlandi. Hojiakbar Alijonov to'p yo'qotib to'xtab qoldi-ku. Hakamga e'tiroz bildirdi Askar Najafaliyevga. Va keyin himoyaga qaytib yordam berishga urindi, biroq aynan mana shu hujum gol bilan yakunlandi. O'sha epizodda qo'pollik bormidi yoki yo'q degan savol yuzaga chiqadi bu yog'iga, biroq VAR bu vaziyatni ko'rib chiqmaydi. Chunki u zaxiraga olinyapti. O'ziga xos nishonlash O'rinboyev ijrosida. Ruxsat berildi. Jarima maydonchasi tomon uzatma. Xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi. Va gol! Gol kiritayapti. Paxtakor muvozanat tiklanmoqda. 2-2. Davronov qaytargandi. Rahimjon Davronov qaytardi. Va hisobni tenglashtirdi Maksim Shatskix. Emotsiya deyarli ko'zga tashlanmadi Shatskix. Chunki u g'alaba uchun kelgan, bu aniq. Davronovga e'tibor bering, qaytargandi Rahimjon Davronov. Abdulla Abdullayev esa muhim pallada gol kirdi. Muhim palla. Hali vaqt bor. Paxtakor muxlislari yana o'sha har xil rangli fireworklardan foydalanyapti. Har xil emas, o'sha sariq ko'k rangli. Mana. Rejissyorlarimiz tenglashdi. Son 12 taga yetadi. Bunyodkor bilan farq 3 tagacha qisqaradi. Aniqroq 3 ochkolik, 3 ochko bo'lib qoladi. Hozir olisdan zarba, xavfli vaziyat. Pavluchenko qaytib ulgurmadi. Super gol! Dahshatli ijro. Metallurg g'alabani ilib ketyapti. Pavel Pavluchenko tarli gollardan birini ko'rdik. Eng chiroyli gollardan birini ko'rdik hozir. Wow! Bekobodda bayram bugun. Marko gol muallifi. Marko Milishkovich. Mana o'z yarim maydonidan yo'llangan zarba. Pavluchenko. Pavel. Super ijro. Mavsumning eng chiroyli gollaridan biri. Bu yog'iga vaqt juda ham kam qoldi. Bu yog'iga soniyalar. Bir daqiqadan ham kamroq hattoki. Paxtakor hisobi. Mayli, mana bu gol nishonlash uchun ketkazilgan vaqt kompensatsiya qilinar. Yo'q, barchasi aynan mana shu pallada yakunlanmoqda. Metallurg uzoq davom etgan g'alabasi seriyasiga yakun yasayapti do'stlar. 2023-yil dekabr oyida oxirgi marta bekobodliklar zafar quchgandi. Zafar husulmoqda. Juda ham qiyin o'yin, og'ir bahs. Uchrashuvda comeback evaziga Metallurg g'alabani o'ziniki qila oldi. Super to'qnashuv. Har ikki jamoaga, ayniqsa ikkinchi taym uchun minnatdorchilik bildirishimiz zarur.